Tezkor xabar: Toshkent viloyatida zilzila sodir bo'ldi. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga bir dona like va albatta podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Toshkent viloyati Ohangaron tumanida 31-iyul kuni soat 04:42 da zilzila sodir bo'ldi. Bu haqida Favqulodda vaziyatlar vazirligi Sisma prognostik monitoring respublika markazi xabar berdi. Ma'lum bo'lishicha zilzila koordinatalari 40.89 gradus shimoliy kenglik, 69.65 gradus sharqiy uzunlik. Magnitudasi M3.2, chuqurligi 10 km. Zilzila epitsentri Toshkent shahridan 55 km janubiy sharqda bo'lib, O'zbekiston hududida sezilish kuchi Olmaliq shahrida 2-3 bal, 7 km. Eslatib o'tamiz, Qirg'izistonda 27-iyul kuni bo'lib o'tgan zilzila kuchi Namanganda sezilgan edi, deyiladi xabarda. Aziz vatandoshlar, sizlarga ishonchli hech qanday vositachilarsiz pochta xizmatini tavsiya qilamiz. Moskva va Sankt-Peterburgdan O'zbekistonning 12 viloyatiga xizmatlar amalga oshiriladi. Murojaat uchun telefon +7 kodi bilan 966 133 12 12. Unutmang, biz sizga eng ishonchlisini tavsiya qilamiz.